Qizlar, Osiyo magazinimizda shunaqa chiroyli ko'ylaklarimiz yangi поступление bo'ldi. Material двойной штапель, narxi 1200 so'm, qizlar, ташкентский. Yangi shunaqa резиновый, keng, uzun ko'ylak so'raganlar uchun, qizlar, расцветка larini ko'rsataman. Размер lari standart. Qizlar, shunaqa расцветка si bor, juda ham chiroyli. Yarashimi juda ham chiroyli ekan, qizlar. Materiali yoqimli, двойной штапель. Qizlar, uzun, tizzadan tushib turadi. Размер lari standart. Osiyo magazinimizga kelib xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Qizlar, bu chiroyliligini qaranglar. Нежный. Judayam yoqimli. Shimi bilan 1200 so'm. Bunaqa расцветка si ham bor, qizlar. Judayam chiroyli. Keng, uzun ko'ylak ko'pinchasi so'raydi. So'ragan opalarimizga, singillarimizga. Qora расцветка si, qizlarjonlar. Hozirgi sezonga juda ham mos. Bunaqa расцветка si ham bor. Bunaqa расцветка si ham bor. Opalarimizga mos tushadi bu. Bunaqa расцветка si ham bor, qizlarjonlar. Osiyo magazinimizga kelib xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Kelaveringlar, biz sizlarni kutamiz.